بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد biz insonni Alloh subhanahu va taoloni robbi deb tan olishligi va agar kimki Alloh taoloni o'ziga rob deb tan olsa va dinni o'ziga islom deb tan olsa va rasululloh sollallohu alayhi vasallamni o'ziga payg'ambar deb rasul deb tan olsa o'sha odam iymon lazzatini tatadi degan rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hadislarini ba'zi bir shu hadisga tushunchalar va shu hadisga ba'zi bir tahqiqotlar haqida gapirayotgan edik. Shundan birinchisi Alloh subhanahu va taoloni rob deb tan olishlik. Insonni o'zi yaratilishligi ham shu uchun yaratilgan. Alloh taolo insonlarni o'zigagina ibodat qilishligi uchun yaratdi. Va biz aytdikki, insonning qalbi ibodat qilsa, keyin boshqa a'zolari boshqa joylari ibodat qiladi. Agarda insonning qalbi boshqa yerda bo'lib, a'zolari Allohga ibodat qilgan bilan u ibodat qilgan hisobga o'tmaydi. Tili bilan iymon keltirdim deb, agar qalbida iymon keltirmasa, agar uni gavdasi Allohga sajda qilsa-yu, qalbi Allohdan boshqaga muallaq bo'lib tursa, bog'lanib tursa, rizqni Allohdan boshqadan so'rab tursa, rahmatni Allohdan boshqadan umid qilib tursa, boyishlikni Allohdan boshqadan umid qilib turadigan bo'lsa, bu odam katta zarar ko'radi. Shuning uchun ham Alloh subhanahu va taolo aytadiki, "Va ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum mushrikun." Odamlarning ko'pchiligi Allohga iymon keltirdik deydi, lekin ko'pchiligi ular mushrik holatda bo'lishadi. Tili bilan iymon keltirdik deydi. Musulmonlar bilan masjidlarda namoz o'qishligi mumkin. Kerak bo'lsa tahajjud namozlari, qancha-qancha namozlar o'qishi mumkin. Kerak bo'lsa odamlarga imom bo'lib xatm o'tib berishligi mumkin. Lekin bu narsa bo'ldi degani emas bu. Insonning qalbi Alloh taologa taslim bo'lishligi kerak. Mana shu narsa biz uchun eng katta muhim narsa va shuni o'rganishlik biz uchun ilm bo'ladi. Bizni dunyomizda ham, oxiratimizda ham isloh qiladigan ilm mana shu bo'ladi. Agar Alloh subhanahu va taoloni kim qanchalik tanisa, shunchalik Alloh taoloni yaxshi ko'radi. Qanchalik tanisa, shunchalik Allohdan qo'rqadi va mana shu yaxshi ko'rishligi va qo'rqishligi bu ikkalasi ibodatni ikkita rukni bo'ladi. Alloh taoloni ism sifatlari orqali Allohni tanimiz. Alloh taolo Qur'oni Karimda o'zini tanitdi. Aytishimiz mumkinki, Qur'on Allohni tanitadigan kitob deyishligimiz mumkin. Alloh taolo kitob nozil qildi va mana shu kitobda o'zini tanitdi. O'zini ishlarini aytdi, o'ziga iymon keltirgan odamlarning oqibatini aytdi jannatda. O'ziga iymon keltirmagan odamlarning oqibati nima bo'lishligini aytdi do'zaxda. Va shu dunyoda iymon keltirganlar bilan iymon keltirmaganlar o'rtasidagi bo'lgan janglar, ular o'rtasida bo'lgan xoh bu qilich bilan bo'lsin, xoh u qalam bilan bo'lsin, hujjat bilan, xoh til bilan aytishlik bo'lsin, ba'zi bir misollarni Alloh taolo payg'ambarlarning misollarida keltirdi. Musa alayhisalom bilan Fir'avn voqeasini keltirdi. Va boshqa-boshqa, masalan, hozir mana Qur'onda bizga qancha payg'ambarlarning hikoyalari bizga o'tyapti. Bular nima uchun aytilyaptiki? Bir narsani bilishimiz kerak. Allohni tanigan odamlar nima bo'ladi va Allohni tanimagan odamlar nima bo'ladi? Inson haq ustida yaratilgan. Inson fitrat ustida haqni qabul qiladigan qilib yaratgan, yaratilgan. Agarda inson Allohni tanisa, iloji yo'q Allohga ibodat qiladi. O'sha uchun biz uchun eng muhim narsa qalbimizni isloq qilishligimiz, mana shu qalbga Allohning ma'rifatini kirgizishligimiz kerak bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, insonda bir parcha et bor, agar o'sha isloq bo'lsa, insonning hamma joyi isloq bo'ladi. Agar u buzilsa, insonning hamma joyi buziladi. U nima? U qalb dedilar. Demak, badanni isloq bo'lishligi qalbni isloq bo'lishligiga bog'liq. Agarda qalb isloq bo'lmasa, badan isloq bo'ldi deganligi bu hech narsa emas, bu munofiqlarni ba'zi bir holatlari mu'minlarnikidan ko'ra yaxshiroq bo'lganligini Qur'on o'zi aytgan. Va idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum. Agar munofiqlarni ko'rsangiz, ularning jasadlari sizni ajablantiradi. Va in yaqulu tasma' li qawlihim. Agar ular gapirsalar, gapi chiroyliligidan, gapini yaxshiligidan gapiga quloq solib qolasiz. Shunchalik o'xshatib, chiroyli qilib keltirib gapiradi. Lekin bu baribir munofiqlikdan chiqarmadi bu narsa. Demak, bu narsani yechimi bitta yechimi inson qalbidan Alloh taoloni rob deb tan olishlik kerak ekan. Mana shu biz shu yo'ldan kelib Alloh subhanahu va taoloni tanishlikda davom etamiz. Bu eng ilmlarni asli shu o'zi. Agar biz biladigan bo'lsak, talib ilm sifatida biz shu narsani quloqimizga yaxshilab quyib olaylikki, Allohni tanishlik bu ilmlarni eshigi shu. Allohni tanimagan odamlar har qancha jamiyani bitirgan bo'lsin, har qancha haligi doktoralarni olgan bo'lsin, agar Allohni tanimasa uni, qalb Allohni tanimasa u odam ilm o'rgangan hisoblanmaydi.
Allohga qalb, ya'ni Allohga taslim bo'lishlik kerak. Mana shundan kelib chiqib biz Alloh taoloning ba'zi sifatlari orqali Allohni tanishlik haqida suhbat qildik. Allohni Vahhab sifati haqida gapirdik. Dastlab Allohni Karim sifati haqida gapirdik va keyin Razzoq sifati haqida gapirdik, G'oniy sifati haqida gapirdik va bu sifatlarni bir-biriga bog'liqligi haqlarida gapirdik. Bularning farqlarini aytdik. Bugungi o'rganadiganimiz Alloh subhanahu va taoloning rahmat sifati. Alloh taolo Rahmanur Rahim. Mana Qur'onning boshidan Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Robbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim. Alloh subhanahu va taolo o'zini Rahmon va Rahim deb tanishtirdi. Qur'onda 57 ta joyda Rahmon ismi kelgan. 114 ta joyda Rahim ismi kelgan ekan. Qur'onda 114 ta joyda Rahim deb o'zini ismlagan Alloh taolo va 57 ta joyda Rahim deb Rahman deb o'zini ismini aytgan Alloh taolo. Nima uchun bu takror kelganligi? Bizning qalbimizda Alloh subhanahu va taolo bizni Robbimiz, biz ibodat qilayotgan erta-yu kech u zotdan so'raydigan zot rahmat egasi ekanligini bilishligimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo butun koinotni, osmonni, yerni, ular o'rtasidagi narsalarni o'zini rahmati bilan yaratdi va o'zini rahmati uchun yaratdi, ularga rahim qilishlik uchun yaratdi. Biz bu narsani quruq da'vo emas, buni asarlarini ko'rib turib bilishligimiz mumkin. Alloh subhanahu va taolo xuddiki Abu Hurayra rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan Alloh subhanahu va taolo rahmatni 100 ta juz qilib yaratdi. Rahmatni yaratgan paytida Alloh taolo 100 juz qilib, 100 bo'lak qilib turib yaratdi. Shundan bir bo'lagini yerga tushirdi. Qolgan 99 tasini o'zini huzurida olib qoldi qiyomat kunida o'sha rahmat bilan odamlarni rahm qilishlik uchun. Endi yerga bitta rahmat tushgan, u rahmat odamlarga taqsimlab berilgan, odamlar, hayvonlar, qushlar, hamma narsaga shu bitta rahmat taqsimlab berilgan. O'sha rahmatni asaridan ko'rasizki, ot o'zini bolasini tepib yormaslik uchun oyog'ini ko'tarib turganligini. Bolasini bosib olmaydi hech qachon. Aqli yo'q bo'lgan hayvon ham unda rahmatni ko'rasiz. Hammalaringiz ko'rgan bo'lsangizlar kerak, mana bu YouTube'da bir rolik chiqqan edi, bir mushukni sherigi o'lib qolgan paytda ikkinchi mushuk borib turib, ustidan qo'llari bilan paypaslab yuragini bosyapti aligi. Og'ziga puflayapti aligi mushukni. Hayron qolasan odam, ancha vaqt davom etdi bu narsa. Qo'li bilan bosib aligi uni muolaja qildi. Oxiri o'lganligini bilgandan keyin ko'zlaridan yosh oqib, o'sha mushukni boshiga o'zini boshini qo'yib yotdi o'sha ustida. Bu nima bu? Bu rahmat bu. Hatto mushukni qalbidagi rahmat. Bu narsalarni har qanday hayvonlarda, masalan akramakumulloh, masalan itlarda ko'rishingiz mumkin bu rahmatni. Hayvonlarda men bir paytlar bir ko'rgandim, hayvonot olami nimasida bir suvni ichida timsoh kelib turib, suv ichayotgan joyda bir kiyikni oldi. Kiyikni ushlab suv ichiga kirgizgan paytda bir begemot naryoqdan ko'rib turganida yugurib kelib, haligi timsohdan qutqarib turib, tashqariga chiqarib qo'yib, haligi kiyikni uyoq buyoqlardan yalab ubuq turib nima qilyapti, rahmat qilyapti shunga. Bu hayvonni qalbidagi rahmat bu. Endi insonni qalbidagi rahmat, masalan ba'zi bir odamlarni, ya'ni mu'minlarni ayniqsa Alloh subhanahu va taolo rahimlik qilib yaratdi. Qalbda bir rahmat qilishlik fe'li bor insonda. Yetimlarni ko'rgan paytingizda, masalan ba'zi bir odamlar masalan ochidan o'layotganligini ko'rgan paytingizda, yaqinda men bir nimani ko'rdim, odam yig'latadigan bir ko'rsatyaptiki, Suriya bolalaridan bittasi ochidan o'libdi ekan. Yeyishga ovqat bo'lmaganligidan ochidan o'lgan. Qarasangiz, odamda o'sha bir qalbingizdan shu narsaga bir rahmat paydo bo'ladi. Qancha odamlar masalan sovuqda qolib ketganligini, ko'chada qolib ketganligini ko'rib, inson mana shu paytda qalbingiz yumshab, odamni rahmi keladi. Onani farzandiga bo'lgan rahmatini, mana Umar ibn Xattob roziyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda aytadilarki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni oldilariga Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda Rasulullohni oldilariga bir asirlar olib kelindi. Shunda asirlarni ichida bir ayol juda ham iztirobda yugurib, yoqqa buyoqqa yugurib, juda betoqat holatida yurganligini ko'rdik. Keyin bir bolachani ko'rib qoldi-da, yugurib kelib haligi bolani ushlab quchoqlab oldi-da, bolasini yo'qotib qo'yib, keyin topib olgan ekan ayol. Haligi bolani quchoqlab turib, keyin emiza boshladi. O'sha holatda Rasululloh aytdilarki, mana shu ayol agar bolasini do'zaxga, ya'ni olovga tashlaydi deb o'ylaysizlarmi shuni dedilar. U ular aytishdiki, sahobalar yo'q, ey Rasululloh,
bu vallohi hech qachon tashlamaydi bu. Modomiki qodir ekan tashlamaydi. Haqiqatan hammamiz bilamiz bu narsani. Ona o'zini farzandini bo'lib ham emizib turgan bolasini hech qachon olovga tashlamaydi. Rasululloh aytdilarki, Alloh bandalariga mana shu ayol bolasiga bo'lgan rahmatidan ko'ra Alloh taolo rahimliroq. Shuning uchun ham biz kechagi darsimizda ham aytgandikki, Sufyanning so'zlarini agarda men o'zimni Alloh hisob kitob qilishligi bilan otam hisob kitob qilishligini o'rtasida ixtiyorli qilinsam agar men Allohni ixtiyor qilaman degan. Chunki Alloh taolo rahimlik menga degan. Bu ilm bu. Inson Rabbisini rahimlik ekanligini bilishlik, Allohning rahmati keng ekanligini bilishlik va biz shu uchun yaratilganligimizni bilishlik bu juda katta insonga foydali ilm bu narsa. Alloh taolo bizni yaxshi ko'radi. Alloh taolo bizga o'zini rahmatini ertayu kech quyib tashlagan. Mana shu rahmat asarlardan biri shu dars majlisida o'tirishligimiz. Mana shu rahmat asarlaridan biri Alloh subhanahu va taolo haqida suhbat qilishligimiz. Alloh rahim qilganligi uchun bizga Allohni o'zi haqida gapirishlikka tavfiq berdi. Bu narsa hammamizning qalbimizga yoqadigan bir ilm bo'ldi bu narsa. Allohni tanishlikdan ko'ra yaxshi bir katta ilm yo'q o'zi. Shu uchun agar biz ertaga dunyodan o'tadigan bo'lsak, qayerga boramiz? Allohning oldiga boramiz. O'sha borgan kunimizda Alloh taolo bizga rahim qilsin. O'sha rahmatini biz umid qilamiz, Alloh taolodan so'raymizki, hammamizni o'zining rahmatiga olsin Alloh taolo. Agar Alloh rahmati bilan o'ramasa, hech kim jannatga kira olmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, sizlardan hech qaysilaringni qilgan amali jannatga kirgiza olmaydi. Ihson qilyapsizmi, ilm o'rgatyapsizmi, yo boshqa bir foyda istayaptimi, musulmonlarga ibodat qilyapsizmi, bu qilgan amalingiz jannatga olib kira olmaydi. Faqat jannatga kirishlikka sabab bo'lishligi mumkin. Illo qachon Alloh taolo o'zini rahmati bilan o'ramasa kirib bo'lmaydi. Shunda sahobalar ey Rasululloh siz ham jannatga amalingiz bilan kira olmaysizmi deganda hatto men ham illo Alloh taolo meni o'zini rahmati bilan o'rasa o'shanda jannatga kiraman dedilar. Demak biz Allohning rahmatiga muhtojmiz biz. Bir ko'z ochib yumgunchalik ham rahmatdan behojat bo'la olmaymiz. Alloh taoloning rahmati shunchalik kengki hatto hayvonlarga hatto kofirlarga rahim qildi. Kofirlarga rahim qilganligidan ularga tavba qilishlikka eshiklarni ochib qo'ydi. Ularga rahim qilganligidan ularga payg'ambarlar yubordi. Odamlarga umuman rahim qilganligidan ularga payg'ambar kelmasdan azoblamaslikni Alloh taolo o'ziga shu narsani sunnat qildi. Ya'ni Alloh taolo aytdiki, "Va ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula." Biz odamlarga payg'ambar yubormaguncha azoblamaymiz. Ya'ni payg'ambar yuborgan payg'ambarni Alloh taolo odamlarga yumshoq qildi. Agar qo'pol qilib qo'ysa ham bo'lardi, payg'ambar jabbor bo'lsa ham bo'lardi. Qani, mani haq, mani nohaq. Kim xohlasa haqda yursin, haqda yurmaganlarga mani qilich deb turib aitsa ham bo'lardi payg'ambar. Lekin unaqani Alloh taolo xohlamadi. Alloh taolo aytdiki, "Fa bima rahmatin minallohi lintalahum." Alloh tarafidan bo'lgan rahmat bilan sen odamlarga muloyim bo'lding, yumshoq bo'lding deyapti Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga. Ya'ni Rasulullohning yumshoqliklari, u kishining mehribonchiliklari odamlarga rahmat uchun bo'ldi bu. Odamlarga rahmatli Allohning rahmatini asarlaridan biri mana shu. Payg'ambarni odamlarga yuborgan, hattoki Fir'avnga shunchalik haligi tug'yonga ketgan Fir'avnga Musa alayhisalomni yuborgan paytda Alloh taolo yumshoq gapirgin dedi. فَقُولَ لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ أَوْ يَخْشَى ularga ya'ni Musa alayhisalom bilan Harun alayhisalomga aytayaptiki ularga Fir'avnga yumshoq gapiringlar ehtimol u zikr eslab pand nasihat olib Alloh taolodan qo'rqib qolar balkim bu Allohning rahmati emasmi Alloh taoloning rahmatidan imkon beradi odamlarga Allohning rahmatidan bizning xatolarimizni Alloh taolo o'zi kechiradi xatolarimizni yashiradi satr qiladi. Mana shu hammasi Alloh taoloning rahmatidan bu. Inson agar o'ylab qarasa, o'zingizga qarasangiz Allohning rahmatini asarlarini ko'rasiz. Allohning rahmat asarlarini o'zingizda ko'ring. Bu faqatgina sizning qo'lingizdagi pulni bor yo'qligi yoki bir boshqa narsa emas bu. Umuman bizning vujudimizning o'zi Allohning rahmati. Vujudimizning o'zi Allohning rahmati. Mana shu hozir roza tutishlikning o'zi Allohning rahmati bu. Alloh rahmati tushganligi uchun roza tutyapsiz.
agar alloh taolo o'zini rahmati bilan sizni uramaganda ro'za tutmay yuribdi-yu qancha odamlar. Hozir yer yuzida ro'za tutgan odam ko'pmi, ro'za tutmagan odam ko'pmi? Ro'za tutmagan odam ko'p, to'g'rimi? Musulmonlar sanog'i o'zi 1 milliard 300 million musulmon bor agar hammasini sanasa. 7 milliard odamdan agar shu son to'g'ri bo'lsa, 7 milliarddan 1 milliard 300 millioni musulmon. Qolgani musulmon emas. U musulmonlarning ichida endi qanaqa toifalari bor bu 1 milliard 300 millionning ichida? U musulmonman degan odamlarni qanchasi ro'za tutyapti endi? Ro'za tutganlarning ichida qanchasi ro'zani fahmlab tutyapti? Nima qilayotganligini bilib tutyapti? Mana bu narsa Allohning rahmati bu. Qul bi fadlillahi va bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un. Allohning fazli bilan, Allohning rahmati bilan xursand bo'ylar. Allohning rahmati bilan xursand bo'ylar. Mana bu narsa odamlar jamlagan narsadan ko'ra yaxshiroqdir. Allohning eng katta rahmati bizni inson qilib yaratganligi. Allohning eng katta rahmati bizga iymon berganligi. Allohning rahmati bizga aql berganligi. Fahm berganligi bizni mu'min qildi, musulmon qildi. Mana shu kunlarga yetkizdi. Allohning rahmatidan bizga ofiyat berdi. Sog'ligimizni yaxshi qilib qo'ydi. A'zolarimiz sog' omon bo'lganligi uchun yurib keldik mana shu joylarga. Allohning rahmati bilan namoz o'qiyapmiz mana. Biz Allohning rahmatiga muhtojmiz. Hech bir soniya, daqiqa biz Allohning rahmatidan behojat bo'lmaymiz. Yana Alloh taoloning rahmat asarlaridan biri biz Allohning rahmat asarlarini ko'rib, o'shandan Allohning rahmat egasi ekanligini bilib olamiz. Yana shulardan biri Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni yuborishligi. Alloh taolo وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ deb aytadi Qur'onda. Ya'ni Rasulullohni Alloh taolo olamlarga rahmat bo'lishligingiz uchun yubordi degan. Demak, Rasulullohning kelishligi rahmat bo'ldi. Qanaqasiga rahmat bo'ldi? Chunki Rasululloh odamlarni dunyosini ham obod qildilar va oxiratini ham obod qildilar. Kimki Rasulullohga itoat qilsa, shu kishining yo'lidan yursa, tamom najot topdi. وَمَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ Kim Rasulullohga itoat qilsa, Allohga itoat qilgan bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Kullu ummati yadkhuluna al-janna illa man aba." Qalu va man ya'ba ya Rasululloh? Qala man ata'ani dakhala al-janna va man asani faqad aba. Meni ummatimni hammasi jannatga kiradi, illo jannatga kirishlikni xohlamaganlar kirmaydi dedilar. Shunda so'rashdiki, Rasululloh jannatga kirishni ham xohlamaganlar bo'ladimi? Deganlarida aytdilarki, "Ha, kimki menga itoat qilsa jannatga kiradi." Kim menga osiy bo'layotgan bo'lsa, ana shu odam unamagan odam degan. Rasulullohga iymon keltirib, Rasulullohning yo'llariga ergashgan odam shu dunyoda baxtsiz bo'lganligini kim ko'rgan? Rasulullohga ergashgan odamni baxtsiz bo'lganligini kim ko'rgan? Alloh taolo Qur'onda aytadiki, "Toha ma anzalna alaykal Qur'ana litashqa." Ya'ni biz Qur'onni sizga, ey Muhammad sollallohu alayhi vasallam, Qur'onni baxtsiz bo'lishligingiz uchun tushirganimiz yo'q. Qur'on odamlarga rahmat bo'lib tushdi. Qur'onni tushishligi katta rahmat bo'ldi, biz buni tushunishligimiz kerak. Bu katta ilm bu. Alloh taolo aytadiki, "Ar-Rahman allamal Qur'on. Xalaqal inson allamahul bayan." Ar-Rahman deb Alloh taolo o'zini Rahmon sifati bilan aytayaptiki, o'sha Rahmon Qur'onni o'rgatdi. Allamal Qur'on. Demak, Qur'onni ta'lim berishligini o'zi katta bir rahmat bu. Agar kimda-kim Qur'onni ta'limini olgan bo'lsa, u xursand bo'lsinki, Alloh taoloning fazlini, katta bir fazli sizning ustingizga quyilgan bo'ladi. Biz shuni xohlamaymizmi, Allohning fazlini olishlikni? Alloh taolo buni rahmat deb aytayapti. Hatto shu surani ismini Rahmon surasi deb ismladi. Boshdan boshlab aytdiki, Ar-Rahman allamal Qur'on. Xalaqal inson allamahul bayan. Demak, bu uchta narsa ham eng katta ne'mat. Qur'on ta'lim berishligi va insonni yaratishligi va insonga bayonni o'rgatishligi, bu uchalasi ham Alloh taoloning Rahmon sifati bilan bo'lgan. Qur'onni o'rgatishligi Alloh taoloning Rahmon sifati bilan bo'ldi. Mana bu narsani biz agar biladigan bo'lsak, Alloh subhanahu va taoloning fazli va rahmati bilan ko'p xursand bo'lamiz. Yana Alloh subhanahu va taoloning rahmat asarlaridan biri Alloh taolo mu'minlarga rahim qildi. Mu'minlarga rahim qildi. Hattoki mu'minlar o'lib ketgandan keyin ham ularning farzandlariga o'zining rahmatini shu mu'minning salohiyati uchun davom ettirdi. Mana buni dalilidan biri Musa alayhisalom bilan Hazir alayhisalomning safarida
Shunda bir shaharga borganlarida ular taom so'rashadi, taom bermaydi ular. Keyin shahar chekkasida bir devorni yiqirib yotganligini, yiqilmoqchi bo'lib turganligini ko'rib, Hazir alayhisalom shu devorni tikka qilib qo'ydilar. Keyin nima uchun tikka qilib qo'yganliklarini aytib, tuzatib qo'yganliklarini aytib, Musa alayhisalomga aytdiki, "Wa ammal jidaru fa kana li ghulamayni yatimayni fil madina wa kana tahtahu kanzul lahumā wa kana abūhumā ṣāliḥan." فأراد ربك أن يبلغ أشدهما ويستخرج كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري. Bu devorni men tikka qilib qo'yganligim, devor tagida bir kon bor. U kon shahardagi ikkita yetim bola bor, o'sha yetim bolalar uni olish kerak shu konni. Lekin u bolalar katta bo'lguncha bu devor tikka bo'lib turish kerak. U bolalarning otasi solih inson edi. Bu Allohning rahmatidan bo'ldi bu narsa degan. Hattoki Allohning rahmati o'sha ikkita yetim bolaga nima sababdan bo'lyapti? Otasini solihligi uchun bo'lyapti. Demak, biz bilaylikki, biz qanchalik solih bo'lsak, o'shanchalik Alloh taoloning rahmati bizga keladi. Allohning rahmati degani, yana takror aytamiz, faqatgina biz faqat chaqatanga pulda sanamaslik kerak Allohning rahmatini. Allohning rahmati bu baraka bu. Hattoki suv ichib tuproq ustida uxlashligingiz mumkin. Qabristonlarda yotib uxlashlik mumkin masalan odamni. Lekin o'sha odam Allohning rahmati bilan bo'lsa, rohat sezadi. Agarda Allohning rahmati bo'lmaydigan bo'lsa, katta valiga ipak harirlarni ustida yotsa ham, rahmat bo'lmasa, o'sha yotgan joyida bug'ilib yotadi haligi odam. Na uyqusida tayin bor, na yegan ichgan ovqatida tayin bo'ladi. Bu Allohning rahmatidan bu. Buni dalili Ashabul Kafni voqeasini hammamiz bilamiz. Ashabul Kafda Fir'avn menga ibodat qilasan degan ba'zi bir yosh yigitlar Fir'avnga ibodat qilmaymiz biz. Biz faqat Allohga ibodat qilamiz deganda ularni o'ldiramiz degan paytda qochib chiqishdi. O'shalar qochib chiqib turib g'orga kirdilar. G'orga kirib turib Allohning rahmatini talab qildi. Iz aval fityatu ilal kahfi faqalu robbana atina min ladunka rahma va hayyi lana min amrina rashada. Ular g'orga kirib turib, ey Robbimiz, o'zing huzuringdan bizga rahmat bergin dedi va bizga yo'limizni ko'rsatgin dedi. Tamom. Boshqa bir sabab ham yo'q, qutulayotgan joy ham yo'q. G'orga borib kirgan paytda ana shu paytda Alloh taoloning ularga rahmati nozil bo'ldi. Shunda Alloh taolo fadorabna ala adanihim fil kahfi g'orda ularni uxlatib qo'ydik deyapti Alloh taolo. Sinina adada bir qancha yil uxlab qoldi ular. Bir qancha yil g'orda uxlab qoldi. Ular 309 yil uxlagan. Alloh taolo ularni ovqat yeyishdan ham behojat qilib qo'ydi, suvdan ham behojat qilib qo'ydi, yotar joylardan haligi yumshoq bo'lgan matrasu boshqa narsalardan behojat qilib qo'ydi Alloh taolo. Allohning rahmati tushsa, g'orga tushsa ham mazza qilib yotar ekan odam necha yil bo'lsa ham. Quyoshni chiqishligi va taras shamsa ida tolaat tazawaru an kahfihim zatal yamin. Agar tushsa quyoshni chiqqan paytda ularni o'ng tomondan o'tadi, botish paytida chap tomonlardan o'tadi. Hamma tomoniga quyosh teng bir tushadigan sharoit qilib berdi Alloh taolo. 309 yil uxladilar, badanlar chirigan yo'q. Uyqudan uyg'onib turib qancha yotdik desa, bir kun uxlab qoldik-ku desa, ba'zilari yo'q, bir kun emas-u, bir kunga yaqin uxlab qolgan bo'lsak kerak deyishdi. 309 yil hazratim gap emas bu. Bu nima bilan bo'ldi? Bu Alloh subhanahu va taoloning rahmati bilan bo'ldi. Keyin hozir bu yerda bir misol nima kelishi mumkin odamga. To'g'ri tushunmagan odamlar uchun bu narsa. Hozir biz aytyapmizki, rahmat deganligi birov ko'rib rahmingiz keladi, masalan, insonda ko'rsak agar. Bir mubtaloni ko'rsangiz rahmingiz keladi. Bir odam oyog'i yo'q, ko'chada emaylab ketayotganligini ko'rsangiz rahmingiz keladimi o'shanga? Ichingiz achiydi. Sizga qolsa o'shanga oyoq qilib beramiz deysiz. Sizga qo'lingizga qolganda agar o'shanga oyoq qilib beramiz deysiz. Agar sizga shunaqa imkon berilsa-ki, bu desangiz bo'lib qoladigan bo'lsa, agar bizga shunday imkon berilganda edi, nima desang bo'lib qolaveradi desa. Kimni ko'rsangiz, bir balolangan odamni ko'rsangiz, oyog'i yo'qmi? Oyog'i o'sib chiqsin desangiz, oyog'i o'sib chiqsa. Bir ko'zi ko'r odamni ko'rasiz, ko'zing ochilsin desa, ko'zingiz ochilib qolaversa. Kambag'al odamni ko'rsangiz, boyigin desangiz, boyib qolaversa. Masalan, insondagi rahmat shunta qozo qiladi o'zi.
Masalan bir mubtaloni ko'rsangiz, bir zararlangan odamni ko'rsangiz, albatta o'shani yaxshi bo'lib ketishligini xohlaymiz, to'g'rimi? Nima uchun Alloh subhanahu va taolo arhamur rohimin bo'lib, eng rahimli bo'lib turib, odamlarni bu holatda tashlab qo'ydi? Ko'rasiz, bir xil odamlarni ko'rib juda ham rahmingiz keladi. Juda ham rahmingiz keladi. Ba'zi bir odamlarda bor, biz ishlarimizda bo'lsa, Vahb ibn Munabbihni voqeasini aytgandik, shogirdlari bilan ketishib aytdi, bir odamni ko'rganlar shal bo'lib qolgan odam. Muqad, ya'ni o'tirib qolgan odam. Ham yana buni ustiga mahov bo'lib qolgan ekan, pes bo'lib qolgan ekan, ko'zi ko'r bo'lib qolgan ekan. Shu odam tinmasdan Allohga hamd aytar ekan. Shogirdlardan biri, sen nimanga hamd aytasan degan ko'rib. Nimanga hamd aytasan, ishtiming qolmabdi-yu o'zi degan. A'zolardan hech joy ishlamaydi. Ko'zi ham ko'rmaydi. Shunda haligi odam aytdiki, mana shahar ahlini ko'ryapsanmi degan. Qancha odam bor? Shu odamlarni ichida Allohni taniydigan qanchasi bor degan. Shularni ichida Allohni tanitib qo'ydi menga, shunga hamd aytaman men degan. Haqiqatda odamni qoyil qoldiradigan gap bu. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo odamlarni har xil yaratdi. Odamlarni har xil yaratdi, bu rahmat uchun bo'ldi. Biz shunday qabul qilaylikki, Alloh subhanahu va taoloni bizga bergani bizga rahmat bo'ldi. Boy qilsa shu Allohning rahmati bo'ladi, boyligini olsa Allohning rahmati bo'ladi. Alloh taolo aytadiki, "Va law basatallohu rizqa li'ibadihi labagaw fil ard." Agarda Alloh taolo rizqni odamlarga ochib qo'yganda edi, ular yo'ldan oshib, haddidan oshib ketardi. Lekin Alloh taolo buni o'zi miqdor bilan tushiradi. Odamlarni hammasini bir xil qilib yaratishligi mumkinmidi Alloh taolo? Bir-birlariga muhtoj qilmasdan yaratishligi mumkinmidi? Mumkin edi. Lekin Allohning rahmati buni taqozo qilmaydi. Allohning rahmati odamlar har xil bo'lsin. Birisini ikkinchisiga ehtiyoji tushsin. Har qancha boy bo'lsa ham soch oldirish uchun boshqa odamga ehtiyoj tushadi. Har qancha zo'r odam bo'lsa ham. Har qancha zo'r odam bo'lsa ham boshqa bir odamlarga ehtiyoj. Bir ichadigan bir qultum suvingizga qarang. Shu suv sizning qo'lingizga tushish uchun qancha narsadan o'tgan. O'ylab qarasangiz, shu suv sizning qo'lingizga kelish uchun qancha ishlar bo'lib o'tib ketgan. Bitta agar nimada turgan bo'lsa, piyolada shu piyolani yasalishligini ayting endi. U uchun qancha mehnat kerak, qancha narsalar bo'lib o'tgan bu yerda. Va hokazo, mana shu bu narsa Allohning rahmati bu. Xuddi buni misolini o'xshatishimiz mumkinki, masalan, yosh bolani otasi usta olib keltirib xatna qildiradi. Shu xatna qildirishligi bolaga rahmatmi yoki azobmi? Ha? Xatna qildirishligi bolaga rahmatmi yoki azobmi bu? Rahmatmi bu? Lekin bola uni nima deb o'ylaydi? Xatna qilishini o'ylang, yosh balani olib kelyapti, hamma yig'ib ilgari bizda eski uslubda xatna qilinardi, og'ziga non tishlatib shunday yotqizib, chollar atrofida o'tirib, olib ketib yotqizib, qozonkuyani bosib dahshat ko'rinish bo'lardi. Ya'ni yosh bola uchun juda qo'rqinchli, u yosh bolalar ko'rsa ancha vaqt tushlarida ham qo'rqib chiqadigan bo'ladi. Lekin mana shu azob ko'rinishligi bola uchun rahmatmi bu? Yoki masalan bir kishi masalan kasal bo'lsa, doktorga borsa, doktor uni qornini yoradi. Bu doktor qornini yorishlikda bu rahmi yo'qmi doktorni? Qanday unda rahm olib qo'yilganmi? Nima uchun bir odam bolasini qornini yoradi u? Yo'q, u doktor rahmati uchun qilyapti shu ishni. Alloh subhanahu va taolo valillahil masalul a'la odamlarni mana shunday holatda yaratdi. Bilingki, Alloh taoloni bergani rahmat. Shayx Abu Ishoq hafizahulloh bir voqeani aytib beruvdilar. Kafir shayxda Misrdagi bir shaharda bir shal bo'lib qolgan bola bor ekan. Yuragi yaxshi ishlamas ekan. Keyin bir kishi ahli fazildan bo'lgan boy odamlardan biri haligi bolani ko'rib rahmi kelgan ekanda haligiga. Keyin u bolani tuzattirgan ekan, olib kelib o'sha amaliyot qildirib boshqa bo'lib tuzalib ketib haligi bola baquvvat bo'lib yaxshi bo'lib ketgan ekan. Keyin voyaga yetgandan keyin g'arb davlatlariga ishlagani chiqqan ekan. O'sha bilan birga borgan bolalar aytadiki, zinoni biror tur qolmadi, illo qildi shu bola degan. Endi shu bola uchun qaysi holat yaxshi bo'ladi? To'shakda shal bo'lib yotgani yaxshimi? Yoki sog' bo'lib turib mana bunaqangi fujur ishlarni qilib yurishligi yaxshimi? O'sha uchun biz bir narsani bilaylikki, Allohning ishiga aralashmaylik. Alloh taolo o'zi rahmat bilan yaratdi, o'zini rahmati bilan kasal beradi, kimga bersa rahmati bilan o'sha kasalni tuzatadi. O'zini rahmati bilan payg'ambarlik yubordi,
o'zini rahmati bilan shu payg'ambarga atbolar chiqdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yonida turgan ashoblar ularni Alloh taolo ruhama u baynahum deb sifatladi. Hatto rasulni o'zlarini birinchidan turib va bil mu'minina raufur rahim deb mu'minlarga rahimlik deb sifatladi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Ashoblarni rahimlik deb Alloh taolo sifatladi. Demak, Alloh subhanahu va taolo rahmat bilan yaratdi. Butun koinotda Allohning qilayotgan ishlari hammasi rahmat bilan o'ralingan. Allohning rahmati Allohning g'azabiga g'olib bo'lgan. Inshaalloh Alloh subhanahu va taolodan biz umid qilamiz. Bizni Robbimiz rahmat egasi. Hech qachon o'ziga umid qilgan odamlarni umidini puchga chiqarmaydi inshaalloh. Alloh taolodan umid qilamizki, Alloh taolo rahmatini bersin. Mana shunday kechalarda duo qilib Allohdan so'raylikki, Alloh taolo bizni o'z rahmati bilan o'rasin. Tirikligimizda ham, o'lgan kunimizda ham. Inshaalloh Alloh taolo hech qachon bizni yaxshi gumonimizga xilof bo'lib chiqmaydi. Alloh taolo hammamizga foydali ilmlarni o'rgatsin. Subhanakallohumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastag'firuka va natubu ilayk.